Mana biz Yangikuch mahallasidamiz. Surxondaryo viloyati Uzun tumani Yangikuch mahallasida uy sotilyapti. Yangi domlardan. 2 xonalik dom. Hozir orientir berib o'tamiz. Mana bu yerdan Yangikuchdan kelish, balnitsadan o'tgandan keyin ko'chadan kiramiz. Mana bu yerda ko'pchilik biladigan shtrafnoy. Shu jarima maydonchasidan keyin ikkita kottej uylar bor. Shu kottej uylardan o'tgandan keyin ana shu 2 etajkalik dom joylashgan. Shu uyda 2 xonalik uy sotilyapti. Ko'rishingiz mumkin atrofda manaki. Suv, svet, gaz hammasi bor, mavjud. Mana bu yerda keyin bog'cha bor ekan yonida va bog'chani orqa tomonida, ko'chaning narigi betida maktab ham bor. Hech qanday undan muammo yo'q ta'lim olishda. Hozir biz ichkari tomondan ham yana ko'rsatib o'tib ketamiz. Yaxshi joy, sentr joydan uy sotilyapti. Manaki bu yerdan kirib kelishimiz, mana shu yerdan orqasida shtrafnoy domdan chiqqandan. Manaki ko'rishingiz mumkin shu tomlarda oxirgi tomonida oxirgi podest va mana bu yerda o'zini podvali ham bor ekan, ko'rishingiz mumkin. Podvaldan bemalol foydalansa bo'ladi. Keyin qo'shimcha sifatida 1-etaj uyimiz, qo'shimcha sifatida shuni aytamiz. Mana bu yerda foydalanadigan joyi ham bor ekan, mana shu yerdan foydalansa bo'ladi. Uyimiz hozir ichkari tomondan ham ko'rsatib o'tamiz. 2 xonalik kirish qismini ham ko'rsatib o'tamiz. Mana shu 1-etaj. Ko'rishingiz mumkin. Mana shu yerdan kirib boramiz. Отопление двух контур joylashgan buning ichida. Bu podezi. Двух контур tashqarida joylashgan. Chap tomondagi mana shu uyimiz bo'ladi. Hozir ichkaridan kirib ko'rsatamiz. Uyimizga kirish qismi. Hozir mana ichki tomondan ham ko'rsatib o'tamiz. Ko'rishingiz mumkin. Eshikdan kirgandan katta koridor. Mana bu yerda tualet, vanna ichida bittada, bu yerda spalni, a bu yerda katta mehmonxona qilingan, kuxnya to'g'rida. Ko'rishingiz mumkin remontvi. Mana bitta ko'rsatib o'tamiz bu xonalardan ham. Hozir bu yerda odam yashaydi, uyda egasini o'zi yashaydi. Ko'rishingiz mumkin. Katta xona bu xona ham, spalni. Xo'p, mana keyingi xonani ko'rsatib o'tsak. Ko'rishingiz mumkin, hamma narsasi bor, ichida sharoitlari yangi. Hozir mana kuxnyasini ham ko'rsatib o'tamiz. Ha, aytgancha mana bu yerda отопление qo'yilgan, двух контур. Отопленияләр ишлейди кыш пайты, сауык булмайды, хамасы жойда ыссык булады. Менә бу ердә кухня мебельләр куелган, кухняга газ, су, мама юк, светтан. Менә күрешез мөмкин. Бу арка тамонда күренеше, арка тамонда домлар, бу тамонда ям. Хәзер бу ердә оқмагас үтәпте домларга. Hozircha faqat bu gazdan foydalanilyapti. Vaqtinchalik bu ham. Mana bu mebellari qoladi joyida. Hozir mana ko'rsatib o'tdik. Bu yerdagi ko'rib turgan mebelingiz, jihozingiz qoladi. Hop, mana ko'rishingiz mumkin mana bu yerda ham. Koridori. I mana yerda tualet, vanna. Mana bu yerga aristonlar bor. Yangi dom bo'lgani uchun. I vanna. Ko'rishingiz mumkin. Mana batafsil ma'lumotlarni yana qaytib aytib o'tamiz. Mana bu yerda tualet, vanna, spalni, mehmonxona va kuxnya. Bu uyni narxini akamiz 25 ming dollar deyaptilar. Bu summa oxirgi summa emas, yana kelishiladigan joyi bor albatta. Batafsil ma'lumot olish uchun shu ekranlaringizda ko'rib turgan 90 kodi bilan 746 76 06 telefon raqamiga qo'ng'iroq qilib, kerakli ma'lumotlarni olishingiz mumkin bo'ladi. Barchangizga rahmat kattakon.